Sohbet. Sohbet. Aynan mana shu tarzda 28-fevral kuni yo'l patrul xizmat xodimlarining qonuniy faoliyatiga qarshilik qilgan shaxs avtomobilni boshqarishda davom etgan. O'zining o'sha kunga xatti-harakatlari sabab bugun u sud zalida. Huquqbuzarlikka oid uning ish hujjatlari esa sudya tomonidan ko'rib chiqilmoqda. Nima bo'lmagan? Inspektor bormi? Bildirgilarida bodi kamerasidan olingan video tasvirlarda faqat ichkilik bo'yicha shubhalangan haydovchilar. Faqat to'xtatganini to'xtagan, keyin ichkiligini tekshirish bo'yicha haydovchiga yaqinlashayotgan vaqtida yurib ketgan. To'xtatmoqchi bo'lib qo'lini uzatib haydovchini kiyimidan ushlaganda qo'llash bilan sudrab dumalab qushnoq bo'lib ketgan. Video tasvirlarda ko'rib anaqa. Dastlab qilgan xatosini tan olmagan 32 yoshli haydovchi huquqbuzar degan tamg'ani o'zining hayotiga muhrladi. Men ustachilik bilan shug'ullanaman, ishdan qaytayotgandim kechki payt. Mana shunaqa bo'lib qoldi. Jarimam bor edi. Shu jarimamni ushlab mashinani qamab qo'yadi deb shunaqa ish qilib qo'ydim. 3 kundan beri mashinam jarima maydonida turibdi. İşlerim hem toktap koygan, şunu kitinen yürüp uzur soruyma. Ayıp durma. Konunun yana kısmını bacarsam yakışı bulardı. Şuncalik taşış bulmazdı. Transport vositasini mast holda boshqarish, maxsus ruxsatnomasiz tegishli ashyolarni o'rnatish kabi huquqbuzarliklarga oid 15 ta ish hujjatlari sudga taqdim qilingan. Deyarli bir oy ichida Andijon shahrining o'zida 8 nafar shaxslar yo'l patrul xizmat xodimlariga bo'ysunmagan. Jinoyat ishlari bo'yicha Andijon shahar sudi binosida esa ularga nisbatan sud qarori o'qib eshitildi. Sud qaror. Mirza Musulmonov 2-chi O'zbekiston Respublikasi Ma'lum jinoyat to'g'risidagi kodeksining 104-chi moddasi birinchi qismda ayb topilib, unga baza hisoblash miqdorini 10 barobar miqdorda 2700 so'm jarima jazosi tayinlansin. Jarima davlat foydasiga bu sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 104-chi moddasi 1-qismi, ya'ni ichki ishlar idoralari xodimlarining qonuniy faoliyatiga qarshilik qilish, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 131-chi moddasi transport vositasini mast holatda boshqarish, O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 127-chi moddasi, ya'ni transport vositalariga maxsus ruxsatnomasi tegishli ashyolarni o'rnatish kabi ma'muriy huquqbuzarlikka oid ish materiallarini ko'rib chiqdik va sud muhokamasida to'plangan ma'muriy materiallar bo'yicha ayb isbotlangan fuqarolarga nisbatan, ya'ni huquqbuzar deyiladi, huquqbuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksini tegishli moddasida ko'rsatilgan ma'muriy jarima jazolari tayinlandi. Birgina xato ularning katta summalardagi jarimalarni to'lashga olib keldi. Bundan xulosa chiqarish esa o'zlariga bog'liq.